Турецкий taroz, 2 yil garantiyasi bor. Howa, Chakman, Kamaz, Zil 60 tonnagacha. Mana, kimga qiziq bo'lsa, tadbirkor akalarimiz bemalol murojaat qilinglar. Eng arzoni, sifatli bizda tarozi, elektron tarozi. O'rta Osiyoda номер 1 bu tarozilar. Inshaalloh yaxshi kunlarga ishlatadi akamiz. Namangan viloyati Pop tumani Chig'anoq qishlog'iga o'rnatyapmiz mana. Mana tarozi o'rnatilish jarayoni. Xudo xolasa. 60 tonnagacha tortadi. Турецкий tarozi, 2 yil garantiyasi bor. Namangan viloyati Pop tumani Chig'anoq qishlog'iga Xudo xolasa o'rnatyapmiz. Mana shunaqa o'rnatilish jarayoni shunaqa bo'ladi, akalar. Tadbirkor akalarimiz bemalol aloqaga chiqaveringlar. Eng arzoni va sifatli, O'rta Osiyoda номер 1 bu tarozilar.